Turkiston coğrafyası bugünkü gün ilmi edebiyatlarda Orta Asya deb ataladigan hududlar Amir Timur saltanatining parçalanishi natijasida mahalliy xarakterdagi uch xonlikka bo'linib ketgan edi. Ulardan biri Farg'ona vodiysida qurilgan Qo'qon xonligi edi. Ushbu asarning asosiy muhtavosi Qo'qon xonligining so'nggi hukmdori Xudoyorxon Xudoyorxonning hayoti, uning shaxsiyati, uning chorak asrlik hukmronlik davridagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy faoliyatlari, uning bu tur faoliyatlarining davlat hayotidagi ta'siri qalamga olingan. Shu bilan bir qatorda uning hukmdorlik davridan bugungi kunimizgacha saqlanib qolgan moddiy, madaniy meros haqida ham so'z yuritiladi. Xudoyorxon davri bilan parallel ravishda amalga oshirilgan Chor Rossiyasining Farg'ona vodiysining bosib olish harakatlari ham kitobning sahifalarida joy olgan. Xudoyorxon davri to'liq o'rganilmagan, uning shaxsiyati markazga olib chiqilgan holda tadqiq qilinmagan. Qo'qon xonligining siyosiy jarayonlari soyasida tilga olib o'tilgan. Faqat Qo'qon xonligi davlatchilik tariximizning muhim bir parchasi hisoblanadi va uning eng so'nggi chorak asrlik davri mintaqada Turkiston jo'g'rafiyasida eng murakkab, eng ziddiyatli davr sifatida baholanadi. Va mana shunday ziddiyatli, murakkab davrda davlatni boshqarish vazifasini yelkasiga olgan hukmdor sifatida ham 25 yil mobaynida davlatni boshqargan hukmdor sifatida ham tarixda muhim bir figur hisoblanadi. Xalqimiz orasida Xudoyorxon haqida ko'proq negativ tasavvurlar mavjud. Yurtimizning atoqli adibi Abdulla Qodiriyning Mehrobdan chayon, O'tgan kunlar romani asosida xalqimiz zihniyatida bir tasavvur, bir siymo chizilgan. Shuning bilan birga Sovet davri tarixchiligi asosida, Sovet davri tarixchiligi yondashuvi natijasida yozilgan tarixning berilgan bahoning hali hanuz ta'siridan qutula olganimiz yo'q. Xudoyorxon jo'g'rafiya qadariga mahkum bo'lgan bir shaxsiyat edi. Ma'lum 19. asrning ikkinchi yarmi o'tmishimizning eng qorong'u, eng mash'um davrlari hisoblanadi. Ham ichki istiqrorsizlik, ziddiyatlar, ham tashqi ta'sirlar, demografik o'zgarishlar, Turkiston jo'g'rafiyasini Chor Rossiyasi tomonidan bosib olinishi. Bularning barchasi eng murakkab bir davr hisoblanar edi. Dunyo tarix sahnasida, dunyo o'sha maydonida 19. asr katta o'yinlarning o'ynanayotgan va Turkiston sohasining o'sha o'ynalgan o'yinning asosiy maydoniga aylangan bir davr edi. Mana shunday og'ir damlarda Xudoyorxon 25 yil mobaynida saltanatni boshqargan. Biz mana shu masalalarni asos qilgan holda, shu masalalar zamirida Xudoyorxon shaxsiyatiga baho berishga urindik. Xudoyorxon portretini so'zlar bilan chizishga harakat qildik. O'zimizning milliy davlatchilik tariximizdan kelib chiqqan holda siyosiy jarayonlarga o'sha davrdan, ya'ni 19. asrdan turib baho berishga intildik. Asarni yozishda tadqiq qilingan davrda qalamga olingan, o'sha davr muarrixlari tarafidan yozilgan birlamchi manbalardan foydalanildi. Turkiston jo'g'rafiyasi Chor Rossiyasi bosib olinishidan avval rus hukumati jo'g'rafiyani taftish qilish maqsadida, kashf qilish va o'rganish maqsadida turli soha mutaxassislarini ushbu jo'g'rafiyaga, xonlik hududiga yuborgan edi va u mutaxassislarning tutgan kundaliklari, raporlari bugungi kunda o'sha arxivlarda saqlanmoqda. O'sha arxiv manbalariga tayanildi. Shu bilan birga o'sha davrda sayohatnomalar yozilgan, sayohatnomalar
Çar Rusiyası tarixçilərinin, Sovet dövrü tarixçiləri, yurdumuz tarixçiləri, ya ki, Orta Asiyalik tarixçilərinin aynı Qoqan xanlığı haqqında alıp borgan ilmi izlənişləri müraciət qılındı. Şu bilən bir qatarda Qarb dövlətlərdə əməlgə aşırılgan ilmi ədəbiyyatlarga müraciət qılındı. Qoqan xanlığının songi hükümdarı Xudayar xan, o'sha xonlik tugatilgandan keyin Çar hukumati tarafidan Orenburgga surgun qilinadi. 2 yildan keyin o'sha qochishni maqsad qilgan Xudoyor xon buni amalga oshiradi. Afg'oniston orqali o zamonda o'sha inglizlar mustamlakasi hisoblangan Hindiston hududiga, Mumbai shahriga qochib o'tadi va u yerdan kema yo'li bilan Jidda shahriga boradi va haj ziyoratini amalga oshiradi. Va qaytishda ham xuddi shunday Jidda orqali qaytadi, faqat davlat mustamlakaga aylangan, Qo'qon xonligi tugatilgan, uning o'rniga Turkiston general gubernatorligi tashkil qilinib, Farg'ona viloyati oblasti tashkil qilingan edi. Xudoyorxon davlatga qayta olmaydi va Afg'oniston hududiga o'tadi. Faqat o'sha chekkan azoblari, istiroblari, bir qancha mashaqqatlari natijasida o'sha vujudiga yaralar chiqib, xastalanib, kasallanib, Afg'oniston hududida Mozori Sharif Karrux viloyatida vafot etadi Xudoyorxon. Mana shu Xudoyorxon Afg'oniston hududida ekan, u vaqtda o'sha mahalliy amirlar buni Qo'qon xonligining sobiq xoni kelganligini eshitib, ular unga albatta iltifot, hurmat ko'rsatishadi. Faqat Xudoyorxonning o'sha vatanga qaytishdan boshqa maqsadi bo'lmaganligi uchun hech qanday bir iltifot, hech qanday bir munosabatga ijobiy javob bermaydi va o'sha tez kunda o'sha kasalligi o'sha rivojlanib vafot etgandan keyin ham uning o'sha vafot etgan joyda unga atab o'sha maqbara qurishadi, uning xotirasiga ehtirom ko'rsatiladi.